Ba'zida insonlar bilan insonlar ayrilishsa, hayoti o'xshamasa, bittasi ikkinchisiga aytadiki, ya'ni yaxshi taraf boshqa tarafga aytadiki, "San endi mandakasini topolmaysan, san uchun man edim yaxshisi, mandan yaxshisini topolmaysan", deyishadi. Lekin hayotga qarasangiz, insonlar boshqa bir insonga yaxshi yoki yomon deb baho berayotganda o'z dunyoqarashidan kelib chiqib baho beradi. Ya'ni siz qanchalik yaxshi bo'lmasangiz ham, siz qanchalik u insonga nisbatan mehribon bo'lmasangiz ham, u insonni dunyoqarashi buzuq bo'lsa, u uchun buzuqlar yaxshi. Ya'ni insonni dunyoqarashi yaxshilashgani sari haqiqatdan ham yaxshi insonlarni qadriga yetishni boshlaydi. Insonni dunyoqarashi yomonlashgani sari, buzuqlashgani, tubanlashgani sari u uchun yaxshi insonlarni qadri bo'lmaydi, yaxshi insonlar ularni qiziqtirmaydi. Unaqa insonlarni buzuq insonlar qiziqtiradi, chunki dunyoqarashi buzuq. Yaxshi va yomon deyotgan sifat insonni tushunchalaridan kelib chiqadi, insonni dunyoqarashidan kelib chiqadi. Demak, inson uchun ming yaxshi bo'lsangiz ham, uni dunyoqarashi tuban bo'lsa, u buzuq inson bo'lsa, sizdagi yaxshi insonni u yomon deb biladi. U uchun asli buzuq insonlar yaxshi. Teng tengi bilan deganni ma'nosi ham shu. Shuning uchun ham aytiladiki, yaxshi insonlar yo'qotmaydilar, balki yo'qotiladilar. Yaxshi insonlar yo'qotmaydi, balki yaxshi insonlarni yo'qotiladi. Shuning uchun "Mandan yaxshisini topolmaysan, manman san uchun eng yaxshisi" degan gap u xato gap. Inson dunyoqarashiga mos insonlarni qidiradi, buzuq inson buzuq insonlarni qidiradi. Aslida buzuq insonlar buzuq insonlarni, o'ziga o'xshagan insonlarni yaxshi deb biladi. Yaxshi inson esa dunyoqarashi pokiza bo'lgan inson bo'lsa, yaxshi insonlarni albatta qadriga yetadi. Shuning uchun yaxshilar yo'qotmaydilar, balki yo'qotiladilar. Ketgan tengini topadi, qolgan qadrini topadi.